Assalomu alaykum muxlis opa. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Gurullaringizni sizga tabriklari bor ekan. Orzularingiz birma-bir ushalib, qalbingiz doimo xotirjamlik bilan to'lib tursin. Bugungi bayramingiz hayotingizdagi eng esda qolarli va esdalik kun bo'lsin. Doimo kulib yuring, chunki sizning tabassumingiz biz guruslarni ham baxtli qiladi. Sizdagi bu o'ziga xosligi va kuch sizni hali juda baland cho'qqilarga olib chiqadi. Bugun hayotingizda eng yorqin va unutilmas sahifalardan biri ochilmoqda. Siz har doim eng yaxshilariga loyiqsiz. Buni hech qachon unutmang. Kelajagingiz xuddi qalbingizdagi yorqin va beg'ubor bo'lishini tilayman. Guruslarning eng sevimli insoni. 18 yoshingiz hayotingizning eng shirin davri bo'lsin. Hech qachon o'zingizga bo'lgan ishonchni yo'qotmang. Siz juda kuchlisiz. Sizning borligingiz biz uchun eng katta sovg'a, ijodingiz esa doimiy ilhom manbai. Muxlisa opa, siz har doim eng chiroyli baxtlarga va eng samimiy insonlarga loyiqsiz. 18 yoshda dunyodagi bor yaxshiliklar sizga oqib kelsin, chunki siz bunga munosibsiz. 8 yoshli bahoringiz hayotingizga yangi ranglar va yangi maqsadlar olib kelsin. Siz har doim eng yaxshilariga loyiqsiz. Buni hech qachon unutmang. Bugun qalbingizda qanday yashirin niyat bo'lsa, hammasi mo'jizaviy tarzda amalga oshsin. Har bir yangi kuningiz kutilmagan mo'jizalar va xushxabarlarga boy bo'lsin. Risopa, sizning samimiyligingiz bizning eng katta boyligimizdir. Doim atrofdagilarga nur sochib yuring. Sizning nurli qalbingiz hammani istadi. Muxlis opa, sizni chin dildan qadrlaydiganlar va boringizcha sevadiganlar ko'payaversin. Har bir yangi kuningiz kutilmagan mo'jizalar va xushxabarlarga boy bo'lsin. 18 yoshli bahoringiz hayotingizga yangi ranglar va yangi maqsadlar olib kelsin.